Sport bilim bulag'i, o'quvchining o'rtog'i. Chol ota, Hey! a pensiya keldi, qo'l qo'yib bering. O, kahrazda rejalashtirib qo'ygan bunda ishlarim bor edi. Rolton alovda ekanda bag'a. Ha ota, plastikka pul tushdi, qo'l qo'yib bersangiz bo'ldi. Mana o'g'lim, rahmat. Yur. Assalomu alaykum, dunyodagi eng saxiy, eng qo'li ochiq adajonim. Menga tulkilik qilma, o'rdaklu. Asl basharangni bilaman. Plastikka pensiya tushdi-da, tulki. Adajon, bir ikkita kamlarim bor edi. Qulpinaylar ham yomon yetilib qolibdi, o'g'lim. Yomon chanqab ketdim. Jonim, choy ber. Mana adajon, o'zi bir piyola choy qilganiga siz uchun mana yerim o'lmaydi. Qaynatamni sog'indim, suratiga ovundim. Axir men qaynatamni sog'indim, yo'llariga qarab ovundim. 700 ming pul odamni o'rdakdan tulkiga aylantiraverar ekan. Kiyinib chiqona qizim, bir qaynatalik qilib bersam eribman, a? Ketdik dada. Qisib o'tirasan o'g'lim, a? Adajon, yuring, endi nimdan hozir chiroyli chiroyli kiyimlarga tanlaymiz. Ketdi onasini emsin. O'ladigan dunyoga bir kiyim olaylik. Ketdik, ketdik. Adajon, mana buni qarang chiroyliligini. Mehribonchiligingni qara, ona qizim, endi qadringga yetmasam nonko'r o'lay. Vau, adajon! Oh. Gul bo'lib yuring, qirchillama bo'lib yuring. Bo'ydoqlarda yuraman, ona qizim, ketdik. Mana shundan dingillatchi jon o'g'lim. Ke qizim, ona qizim, sen duo qilib qo'ying, a. Loving o'rdak lov emas ekan, g'uncha lov ekan. Jonim, keling. Adajon, qo'lingizni olib turing. Men buni qarang, sizga oldim hammasini, bitta ko'ringchi. Menga cho'tmas tekinxo'rlar. Shunday teskari duo qilaman, bir umr kasal yo'qarmaydi. O'rdaklov, keyingi oygacha pensiyamni ham jay, pensiyamni jayga qo'y. Indinimda o'ldi degan nom chiqaraman. Indinimda o'laman.